Hoş geldiniz. Başakınız mı konuda? Birinci Toshkentdagi Shimoliy vokzal atrofini rekonstruksiya qilish prezident qarori bilan bog'liq. Davlat rahbari 26 aprelda respublikaning turizm salohiyatini jadal rivojlantirish hamda mahalliy va xorijiy turistlar sonini yanada oshirishga doir qo'shimcha chora-tadbirlar to'g'risida qaror imzolagan. Unga ko'ra, respublikadagi temiryo'l vokzallariga avtobus va mikroavtobuslarning kirishi va yo'lovchilarni tushirish uchun sharoitlar yaratish belgilangan. Hududda bo'lgan o'zgarishlardan biri bu masalan avtobuslar to'xtash joyi. Agarda siz tashkilish bilan jamoa bo'lib biror yerga bormoqchi bo'lsangiz, avtobusda bemalol yurib kelasiz va yuklarni olib ichkariga bemalol kirib ketasiz. Aytish mumkinki, bu tizim avval ham bo'lgan, biroq biroz murakkab. Ya'ni buning uchun alohida ruxsatnoma olish kerak edi. Endi jarayon ancha osonlashadi. Avtobuslar yo'lagidan tashqari bu yerda yana nima o'zgargan? Piyodalar uchun o'tish yo'li ko'paygan, yo'llar asfalt qilingan, qolaversa bekat oldi ham ta'mirlangan. Qaytgancha bu yerda eng asosiysi endi avtomobillar to'xtash uchun joy ham mavjud. Avval bu yerda to'xtash biroz muammo edi. Aytgancha bu yerda endi yo'lovchilarni kutib turishi uchun ham joylar ancha kengaygan.